Onang nima televizorim bo'ydami deyman. To'xtachi, bitta ko'ray. Ne naymisiz, devorni teshdingiz. Yo'q. Assalomu alaykum Rasbo. Opani bosdi. Bosdi, tahorat olib yotay dedim-a. Ha, onang nima gullarni, er xotin ustalarmi? Aka. Assalomu alaykum Raisbo. Men sizni o'xshatdim. Prikol qilmang. Senlar darslikda uyqu bormi? Bir dir qilasan, bir devorimni teshasan, bir televizorimni teshasanlar, ye. Qani, choydan iching rais buva. Ibi. Choyingizni yig'ishtirib turing, kelin. Menga qara, uyda bitta tualet bor, bitmagan. Shuni bitirib bera olasanmi? 100%. 100% bitirib berasan, a? Ishtirina. Menga qarash, agar yana dir-dir qilib miyam qatig'ini chiqarishadigan bo'lsa, Xonsaroyda 3-sotuv bosqichi boshlangan. Boshlang'ich 20% to'lab, xonadan xarid qilib chiqib ketaman. Mendaqa qo'shni topolmaysan qo'ygan. Tushundingmi? Ming bor uzr rais bu. Nima bu? Tualet. Qanday bu? Bunday yonbosh bo'lib, mana miyaga qon quyilibmi? Xuddi shunaqa qon bosim bo'lsa, sahr kasali bo'lsa foyda qiladi. Mana yonbosh bo'lib kislorod aylanadi. Lechebniy tualet. Rosta! Gap yo'q, zo'r chiqibdi ama. Shuvoqlarni ham o'zing qilib berasan. Bo'pti. Rais bu. Aka, buni lechebniy deyoding. Bu davlena qildigan odamni 3 kundan beri yotaman. Onang. Xohlasangiz lechebniy dushlarim bor. Qilib beraymi? Mahallani obodonchiligiga qarash. Qahmanda o'qilaman oma. Raisbo, televideniyada kelishdi. Televideniyada? O, televizorga chiqaman. Ye, keling singlim, keling singlim. Yaxshimisiz, televideniyadansiz? Ha, keluvdik. Chetki bir qishloqlardagi talantlarni qidirib keluvdik. Bor, bizda talantlarning zo'rlari bor. Yuring ko'rsataman. Rais buva, bu bolani qanaqa mahorati bor? Bu bola suvni tagida 10 minut nafas olmasdan turib bera oladi. Ha, bitta ko'raylik unda mahoratini. Bos Inderjit, mahoratingni ko'rsat. Rais buva, 1 soat o'tdi, hali ham chiqqani yo'q. Yo, menimcha rekordni yangilayaptimi deyman-da. Dambaga tiqilib qoldimi deyman-da, badanasi chaqir tez-tez. Hozir. Rais buva, buni talanti nimada? Bu bitta ko'rgan narsasini 5 sekundda sirasiz beradi. Ha, unda o'sha uzoqdagi tog'ni rasmini bitta chizib bersin. Uzoqdagi tog'ni chizib ber. Ana. Bu qizni ham rasmini chizib berchi. Og'zingizni yoping. Ko'ryapsizmi? Talantlar vijillab yotibdi. Barcha darmiyatlar bizning mahallada. Yuring, keyingi talantni ko'rsataman. Rais buva, yo'linglar rosa yomon ekan. Mashinam ballon teshilib ketdi. Vulkanizatsiya qayerda bor? Yo, ballondan xavotir olmang. Bolalar, opangni mashinasini shunday qahmanda o'qib berish. Mana o'zimizda O'zbekistonda ishlab chiqarilayotgan Bars shinalari bor. Voy, shunaqa zo'r jahon standartlariga bittada javob beradi. Ana yama bor-u, yamaga bitta kalla qo'yib, yamani uxlatib o'tib ketadigan haqiqiy jaydari shina mana shu bo'ladi. Bars shinalari sizga ham tavsiya qilaman. Olish davay, tez-tez. Ketdik. Bu kishimning talantlari bu bo'yindagi grijalarni davolaydi. Qarab turing. Yo'q, uni.